Boshqa bir gap topgan bir подписчик lar, ya'ni hurmatli obunachilar, постоянно narsa boshqa gap aytasizda, misol uchun. Hurmatli obunachilar, bugun yana bir chiroyli bo'lib chiqqan oshxona mebelimizni Yangiariq shahriga solib ketib berdik. Ko'rsangizlar bo'ladi. Ha? Urganch ko'chasi. Urganch ko'chasini o'rnatib berdik. Pastlarini limon цвет подсветка lar qo'yib berganmiz. Ko'rsangizlar bo'ladi. Кухня miz мокрый матовый ranglarda ishlandi. Stollar oq, российский, bular ham матовый stollardan bo'ldi. Qalin 4 santilik. Bu yerda ko'p funksiyali мойка lar qo'yib berganmiz. Подсветка lar qo'yib berganmiz bu yerda. O'chirib yoqadigan sensorli выключатель lar bilan. Ko'p funksiyali мойка da o'zining taxtachasi ham bo'ladi. Кухня miz без ручка variantda ishlandi. Ko'pchilik obunachilarimiz so'raydi, без ручка variantda nechik bo'ladi deb. Без ручка variantda o'zi aslida ikki xil yechim bor. Masalan, push variant bor, lekin biza push variantni maslahat bermaymiz, chunki bosgan vaqtingizda shu yerda dog' qoladi. И har safar shirqildab buzilish ehtimoli, mexanizm bo'lgani uchun buzilish ehtimoli katta bo'ladi. Biza maslahat bera olamiz. Pastga umuman maslahat bermaymiz pushni, chunki siz yonidan kelib ishlagan vaqtingizda oyog'ingiz tegib ketadi постоянно и ochilib ketib asaringiz buziladi. Biza go'la profil qo'yamiz bu yerlarni. Shu damir profil bo'ladi. Eshikni ochish uchun sizlarga joy ajratib beradi. Bunday ochib beradi eshiklarni. Tortmalar ham shunday. Bu yerda marjang'udek qashqadorlar bor, bonusi. Pastdagi tortmalardan tengda ochiq bo'ladi. Bizlar tortmalar tandem mexanizm bo'ladi. 50-60 kilogacha bemalol yuklaringizni qo'yib qo'yasizlar. Humat firmasini tandem mexanizmlari. Balanddagi eshiklar ham tegi pastga tushirilgan bo'ladi. Shu tengdan tutib ochilinadi. До потолок bo'ldi кухня miz. Uyning вид ini ochib turibdi. Mana shunday chiroyli shinam oshxona mebellari kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli narxlarda ishlab beramiz.